Assalomu alaykum. Sport xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Bu yerda o'zbek va jahon futboliga oid eng so'nggi xabarlarni bilib olishingiz mumkin. Biz esa boshladik. PSG 2014-yil Kings League Commonni tekinga qo'yib yuborgandi. Futbolchi oradan 6 yil o'tib Chempionlar Ligasi finalda sobiq jamoasiga g'alaba golini urdi. 24 yoshli yarim himoyachining sovrinlari 20 taga yetdi. Fransuzning titullari Schalke, Roma, Lazio va Napoli klublarining sovrinlaridan ko'proq. Koman Suares bilan telefon orqali gaplashib qarorini aytdi. Barcelona hujumchisi Luis Suares yozgi transfer oynasida katta ehtimol bilan Kataloniya jamoasini tark etadi. Barsa bosh murabbiyi Ronald Koman 24 avgust kuni Luis Suares bilan telefon orqali suhbatlashib, Urugvaylik forvardga yangi mavsumdagi rejalardan o'rin olmaganligini ma'lum qilgan. Olaversa Suaresga yangi mavsum oldi o'quv mashg'ulot yig'ini haqida klub tomonidan xabarnoma yuborilmagan. Barselona klubi vakillari tez orada 34 yoshli forvardning huquqshunoslari bilan uchrashib, 2021-yilgacha imzolangan shartnomani muddatdan avval bekor qilish shartlari borasida kelishishadi. Suares 2014-yilda Barselona safiga qo'shilib, Kataloniya klubi safida jami 195 ta golga mualliflik qilgan. Thiago Silva faoliyatini APLda davom ettiradi. Chempionlar Ligasi finaldan keyin erkin agentga aylangan Paris Saint-Germain himoyachisi Thiago Silva faoliyatini Angliyada davom ettiradi. Manbaning yozishicha, braziliyalik himoyachi Chelsea klub bilan og'zaki kelishuvga erishgan. Silvaning o'zi tez orada Parijda London klubi bosh murabbiyi Frank Lampard bilan uchrashib, gaplashib olmoqchi. 35 yoshli himoyachi Chelsea bilan 2 yillik shartnoma tuzmoqchi ekanligini bildirgan va aristokratlar bunga rozi bo'lgan. Coutinho: "Endi Barselonaga qaytishim kerak. Klubda o'ynab, muvaffaqiyat qozonishni istayman. Bugungacha faqat final haqida o'ylayotgan edim. Endi Barselonaga qaytish vaqti keldi. Klubda o'ynab, muvaffaqiyat qozonishni istayman. Ko'ramiz, bu yo'g'i qanday kecharkan. Myunxenda ajoyib mavsumni o'tkazdim. Bavariya joriy mavsumini munosib o'tkazib, haqli tarzda chempionlikka erishdi. Finalda g'olib bo'lganimizdan baxtlimiz. Neymarga nima dedim? Unga mavsumni yaxshi o'tkazganligini va u ajoyib futbolchiligini aytdim. U hali bu turnir g'olibligi uchun ham, jahonning eng yaxshi futbolchisi bo'lish uchun ham ko'p marta da'vogarga aylanadi", dedi Coutinho. Rostov Neymarga murojaat qildi. Rostov klubi o'z Twitter sahifasi orqali PSG forvardi Neymarga murojaat qildi. Aytish lozimki, braziliyalik yulduz kecha bo'lib o'tgan Yevropa Chempionlar Ligasi finaldan so'ng o'z ijtimoiy tarmoqda Bavariyani g'alaba bilan tabriklash chog'ida Myunxen klubini Bayer bilan almashtirib yubordi. Bu esa ko'plab qiziqarli muhokamalarga sabab bo'la boshladi. Agar bu haqda gap ketsa, bizni ham tabriklang iltimos. Masalan, kecha biz Ufani mag'lub etdik", deb yoziladi rostovliklar rasmiy Twitter sahifasida. Tottenhem Barcelona futbolchisini xarid qilmoqchi. Londonning Tottenhem klubi Barcelona yarim himoyachisi Ivan Rakitichni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Kataloniyaliklar xorvatiyalik yarim himoyachi bilan xayrlashishga tayyor. Barsaning yangi murabbiyi Ronald Koeman Ivanni o'z rejalariga kiritmayapti. Yaxshiboyevning ishlari yaxshi. Belarus chempionati 22 tur yakunlariga ko'ra musobaqaning eng foydali futbolchisi nomini hamon Jasur Yaxshiboyev o'zida saqlab qolmoqda. Uning barqaror o'yini va har bir uchrashuvda yuqori ball olayotgani ham yurtimizning dastlabki turdan eng yaxshi futbolchilar reytingida peshqadam bo'lishini ta'minlab bermoqda. Bundan tashqari Jasur Yaxshiboyev 12 ta gol bilan to'purarlar bahsida ham birinchi o'rinda bormoqda. Inter rahbariyati Barselona vakillari bilan uchrashadi. Mavzu Martinez. Inter rahbariyati jamoa forvardi Lautaro Martinesning kelajagi bo'yicha tezroq yakdil qaror qabul qilmoqchi. Nerazzurrilar Lautaroni sotib olish yoki olmasligini bilish uchun Barselona vakillari bilan uchrashuv o'tkazishni rejalashtiryapti. O'z navbatda Katalon klubi Luis Suaresning keyingi taqdirini hal qilmasdan Inter forvardini xarid qilmoqchi emas. Eng qimmat o'zbekistonlik yarim himoyachilar: Odil Ahmedov 2 million yevro, Otabek Shukurov 1.6 million, Aziz G'aniyev 1 million, Odiljon Hamrobekov 650 ming, Sardor Sobirxo'jayev 475 ming, Azizbek Turg'unboyev 450 ming, Javohir Siddiqov 400 ming, Javlon Ibrohimov 350 ming, Diyorjon Turopov 350 ming, Abrorbek Ismoilov 350 ming.
Bayer Havers uchun deadline belgiladi. Bayer klubi o'z yulduzi Kai Havers transferini tezlashtirishni talab qilmoqda. Gap shundaki, Leverkusenliklar 28-avgust kuni mavsumoldi tayyorgarlik jarayonlariga kirishadi. Ungacha Chelsea rahbariyati barchasini hal qilishi kerak. O'z navbatda aristokratlar ham germaniyalik yarim himoyachi uchun so'ralayotgan 100 million yevro mablag'ini to'lashga qiynalmoqda. Ular bu summa kamaytirilishidan umidvor. Aks holda bu transfer amalga oshmasligi mumkin. Navbahorning 6 futbolchisida koronavirus aniqlandi. Coca-Cola Super Ligasida 12-chi tur uchrashuvlari davom ettiriladi. Tur doirasida AKMK va Navbahor jamoalari o'zaro bahs olib borishadi. COVID-19 tarqalishiga yo'l qo'ymaslik va karantin davridan chiqish vaqtida futbol bo'yicha mamlakat chempionati va kubok uchrashuvlarini va mashg'ulotlar jarayonini qaytadan boshlash bo'yicha ishlab chiqilgan reglamentning 3-2-1 bandiga asosan toza hudud sanaluvchi stadionga faqatgina kasallikning har qanday simptomi bo'lmagan shaxslargina qo'yiladi. Ushbu shaxslarning o'yin boshlanishiga 48 soatdan kam qolmagan vaqt oralig'ida COVID-19 ga PCR usul bilan topshirgan testlar natijalari manfiy bo'lishi lozim. Navbahor jamoasining AGMK bilan bahs oldidan topshirgan testi xulosalariga ko'ra klubning 6 nafar futbolchisi shuningdek 5 nafar xodimida PCR natijalari musbat chiqqan. Shu sababli ayni paytda mazkur futbolchi va xodimlar alohida izolyatsiyaga olingan va shifokorlar nazorati ostida bo'lib turibdi. Klub ixtiyorida bo'lgan qolgan futbolchilarning ahvoli hozircha qoniqarli. OSPFL qo'shida tashkil qilingan tajribali shifokorlardan iborat komissiya jarayonni to'liq nazorat qilib bormoqda. Ertangi o'yinda OSPFL komissiyasi a'zolari Nasiba Alimova va Bobur Abdazov uchrashuv davomida ham Navbahor jamoasiga yaqindan ko'mak beradi. Robert Lewandowski Ronaldo va Messining 13 yillik gegemoniyasiga chek qo'ydi. Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski Yevropa Chempionlar Ligasi 2019-2020 yilgi mavsumining eng yaxshi to'purariga aylandi. Shu tariqa 2006-2007 yilgi mavsumdan keyin ilk bor Barcelona hujumchisi Leo Messi yoki Juventus forvardi Cristiano Ronaldodan boshqa futbolchi musobaqaning eng yaxshi to'purari bo'ldi. 13 yil avval Kaka Chempionlar Ligasi to'purariga aylangandi. Sport kanali aftidan Lokomotiv jamoasi yangi bosh murabbiyi Dilshod Nuraliyevning yozgi transfer oynasida qo'lga kiritmoqchi bo'layotgan futbolchilardan iborat shortlistini kutilmaganda efirga chiqarib yubordi. Barcelona Messi o'rnini kim bilan to'ldirmoqchi? Ispaniya matbuotining xabariga ko'ra, Lionel Messi haligacha Barselonadagi kelajagi borasida bir qarorga kelmagan. Bu klub rahbariyatini jahlini chiqarmoqda. Manbaning qo'shimcha qilishicha, agar Leo jamoani tark etsa, uning o'rnini Paulo Dybala bilan to'ldirishmoqchi. Hatto Barsa Leo'ni Dybala bilan almashishi ham mumkin. Argentinalik futbolchi hozircha Juventus bilan yangi shartnoma borasida kelisha olmayapti. Turinliklar Paulo'ga yiliga o'z o'rayotgan 13 million yevro maosh to'lamoqchi emas. Jaloliddin Masharipov: "Xorijda o'ynashni istayman, ammo" Coca-Cola Super Ligasi 12-chi turdan o'rin olgan Lokomotivga qarshi bahsdan so'ng Paxtakor futbolchisi Jaloliddin Masharipov matbuot anjumanida ishtirok etdi. Murabbiy doimimizdan xushyorlikni yo'qotmagan holda o'ynashni talab qiladi. Chunki bu jamoaviy saviya o'sib borishi, Chempionlar Ligasiga yaxshi tayyorlanishga yordam beradi. Bu yillar orqali unga hozirlik ko'ryapmiz. Mavsum davomida oyog'im og'irgani sababli biroz qiynaldim. Ikkinchi karantin paytida jarohatimdan qutuldim va yana 100% kuch bilan o'ynashga o'tdim. Hozir ham har bir uchrashuvda 90 daqiqadan to'p tepishga tayyorman. Xorijda o'ynashni istayman, lekin hozircha bunga imkon bo'lgani yo'q. Oldimga kuchli chempionatda o'ynash maqsadini qo'yganman. Paxtakorda katta bo'lganman, men uchun qadrdon klub hisoblanadi. Shu sababli barcha bilan kelishgan holda xorijga yo'l olishni xohlardim. Masalan, o'zbek futbolchilari bemalol Rossiya chempionatida o'ynay oladi. Murabbiylar ishonch bildirsa yetarli. O'yinchilarimiz salohiyati kuchli, dedi Masharipov. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar aynan shulardan iborat edi. Agarki kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, ushbu videoga like bosing va tezda kanalimizga obuna bo'ling. Biz esa ishlashda davom etamiz.